Tasbeh namozi xuddi peshin namozini avvalgi to'rt rakati qandoq o'qilsa, xuddi shunday o'qiladi. Faqat mana shu bir necha o'rinlarda, demak, payg'ambar alayhissalom o'rgatgan tasbehlar bor. Mana shu har bir rakatda 75 marotaba tasbehlar aytiladi, masalan, Rasululloh o'rgatgan. Mana tasbeh namozini o'qish uchun avvalo mana shu tasbehlarni yodlab olish kerak bo'ladi. Xo'p, mana shu tasbehni man hozir aytib beraman. Bismillahi rohmanir rohim. Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar. Yana bir marta takrorlayman. Subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar. Mana shu tasbehni, demak, har bir rakatda, tasbeh namozi to'rt rakat bo'ladigan bo'lsa, har bir rakatda 75 marotabadan aytishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom shunday o'rgatganlar. Xo'sh, bu qanday o'qiladi? Mana shu tartibda hozir qo'limizdan kelgancha sizlarga o'rgatishga harakat qilamiz. Avvalo tasbeh namozini o'qishlikka niyat qilamiz, ya'ni niyat qildim to'rt rakatlik tasbeh namozini o'qishlikka. Allohu akbar. Quloq qoqib, qo'llarimizni bog'lagan holatda namozga kirishamiz. Avvalo sano o'qiladi, bilasizlar. Sanodan keyin auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahi rohmanir rohim, Fotiha surasi, zam sura. Mana endi zam surani o'qib bo'lgandan keyin mana shu joyda 15 marotaba zam surani o'qib o'qilgandan keyin, hali ruku qilmasdan oldin 15 marotaba yuqorida aytgan tasbehimiz, ya'ni subhanallohi valhamdulillahi va la ilaha illalloh vallohu akbar. Mana shu tasbehni zam suradan keyin 15 marta o'qiymiz. Keyin 15 marta o'qiganimizdan keyin Allohu akbar deb takbir aytib rukuga ketamiz. Rukuda ham mana shu tasbehni, ya'ni subhanallohi valhamdulillahi la ilaha illalloh vallohu akbar. Rukuda ham mana shu tasbehni 10 marotaba aytamiz. Samiallohu liman hamidah deb qaytamiz. Qovma deydi. Mana shu turgan joyimizda yana o'sha tasbehni 10 marotaba aytamiz. Yana takbir aytib sajdaga ketamiz. Ya'ni birinchi sajda. Mana shu sajda qilgan holatimizda yana o'sha tasbehni 10 marotaba aytamiz. Mana faraz qiling, mana birinchi tasbehni aytyapmiz. 10 marotaba tasbehni aytdik. Allohu akbar deb qaytamiz. Ikki sajda o'rtasida o'tirishlik. Mana shu joyda ham 10 marta yuqorida zikr qilingan tasbehni aytamiz. Yana Allohu akbar deymiz. Ikkinchi sajda. Ikkinchi sajdada ham 10 marotaba yana o'sha tasbehni aytamiz. E'tibor bergan joyi bor. Ikkinchi sajdada 10 marotaba mana shu tasbehni aytib turganimizdan keyin yana o'tirgan holatimizda 10 marotaba yana yuqorida zikr qilingan tasbehni aytib, keyin takbir aytib ikkinchi rakatga turamiz. Demak, shunda bir rakatda yuqorida zikr qilingan tasbeh 75 marotaba aytiladi. 75 marotaba aytilgan tasbeh 4 rakatda, har bir rakatda aytiladigan bo'lsa, umumiy 300 marotaba demak, o'sha yuqorida zikr qilingan tasbeh mana shu 4 rakatlik namozda 300 marta aytilar ekan. Shuning uchun ba'zi ulamolar bu namozni, demak, otini tasbehlar namozi deyiladi. Xo'p, mana shunda payg'ambar alayhissalom Abdulloh ibn Abbos amakilariga xuddi shu tarzda Rasululloh o'rgatganlar. Xo'p, mana shu tasbeh namozini fazilati qanaqa? Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilarki, amakilari Abdulloh ibn Abbosga: "Ey amakijon, man sizga hech kimga bermagan bir hadiyamni beraymi? Man sizni yaxshi ko'raymi? Sizga shunaqangi eng zo'r narsa o'rgataymi? Sizga, demak, siylay rahmni bog'laymi? Sizga bir hadiya beraymi? Sizga yaxshiliklarni ilinaymi? 10 ta xislatni o'rgataman. Agar mana shu narsani qilsangiz, ya'ni tasbeh aytib mana shu namozni o'qisangiz, Alloh taolo sizni hamma gunohlaringizni kechiradi. Yangisi bo'lsin, eskisi bo'lsin, xato qilib qilgan bo'ling, qasddan qilgan bo'ling, maxfiy qilgan bo'ling, oshkora qilgan bo'ling, yangisi bo'lsin, eskisi, kichkinasiyu kattasi, pinhon qilinganiyu oshkora qilingani, hamma gunohlaringizni Alloh taolo mana shu tasbeh namozini o'qisangiz, albatta Xudo kechiradi", deb o'zlarini amakilari Abdulloh ibn Abbosga o'rgatganlar. Va yana hadisni davomida aytganlarki, kim mana shu tasbeh namozini agar qodir bo'lsa, har kuni o'qisin, agar qodir bo'lmasa, har juma o'qisin, agar unga ham qodir bo'lmaydigan bo'lsa, oyda bir o'qisin, bunga ham qodir bo'lmaydigan bo'lsa, bir yilda bir o'qisin.